بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم قدر لك تلت مشابين دوسلر عزيز وطن دوسلر براكت لك رمضان آيني نوبتك سيز عزيزلر إله suhbatlashadigan bugungi mavzuimiz sog'ligimiz boyligimiz borasida bo'ladi inshaalloh karim alloh subhanahu va taolo insonga shunchalik ko'p ne'matlar berganki sanab adog'iga yetib bo'lmaydi chegarasi yo'q hisobi yo'qdir ne'matlarni hatto bu haqda qur'oni karim marhamat qiladi auzu billahi minash shaytonir rojim bismillahir rohmanir rohim va intau agar allohning ne'matlarini sanasalaringiz sanab adoga yetolmaysiz ya'ni shu qadar ko'pki u ne'matlar uni sanab bo'lmaydi hech uning iloji yo'q endi shu ne'matlarning ichida afzallari bor ahamiyatlisi bor o'rtachalari bor va undan keyingi keladiganlari bo'ladi bu haqda yana bir boshqa oyat karimada nahl surasining ellik uchinchi oyatida robbul alamin marhamat qiladi astauzu billahai tajarun sadaqallohu azim sizga nema nima ne'mat yetsa bilingki u allohdandir ollohdan boshqa ne'mat berguvchi yo'q nima ne'mat yetsa allohdandir agar sizga biron bir zarar yetsa bir yomonlik yetsa unda yana unga yolvorursizlar ya'ni alloh taologa yolvorasizlar ya deb marhamat qilmoqda bu oyati karima ham ne'matlarni hammasi alloh subhanahu va taoloning huzuridan ekanligining xabarni bermoqda imom qurtubiy rohimulloh bu kishi mashhur mufassirlardan bo'lganlar qurtuba shahridan o'zlari asli bu hozirgi o'sha kardoba shahri bir vaqtlar andalusiyani ifoda etgan hozirgi demak portugaliya ispaniya shu shaharlarni o'rab olgan hudud bo'lgan andalusiya degan andalusiya musulmon demak mamlakati bo'lib bir necha asrlar faoliyat ko'rsatgan qurtubax shahridan juda katta olimlar yetishib chiqqanlar va islomga xizmat qilganlar jumladan imom qurtubiy ham yuqoridagi oyat karimaga tafsir qilib aytadilarki oyatdagi min ne'matin ya'ni sizga nima ne'mat ne'mat yetsa ollohdandur degan jumladagi nima ne'mat degan jumlani tafsir qilib aytyaptilarki ay jismin sa'ati rizqin wa, bu yerdagi ne'mat uh, jismning sog'lomligi sog'lom badan ya'ni va keng rizq va farzandni ifoda etadi de deyaptilar imom qurtubiy ana shular hammasi fa minallohi ollohdandir Wahb ibn Munabbih esa rahimahulloh ru'usun ni'ami rohimaullohalatatun dedilar ne'matlar nîmetler bor ne'matlarning eng kattalari cho'qqilari bular uchtadir dedilar faavvaluha eng avvalgi ne'mat ne'matul islam la nîm illa biha islom ne'mati boshqa ne'matlar islom bilangina mukammal bo'ladi ya'ni islom bo'lmasa ne'matlar tatimaydi ne'matul fiya ofiyat ne'mati ofiyat degani shu sog'lomlikni ham bildiradi xotirjamlikni sog'lomlikni ifoda qiladi inson sog'lom bo'lmasa xotirjam bo'lolmaydi sog'lomlik bo'lmasa na ibodat insonga tatiydi na huzur halovat tatimaydi ibodat mukammal qilinmaydi shuning uchun ofiyat eng katta ne'matlardan biri sifatida bu yerda aytilmoqda ofiyat bilangina hayot go'zal bo'ladi vaalia uchinchisi ne'matulg'ina boylik ne'mati mol dunyo allati mol dunyo bilangina ayshu ishrat ya'ni aysh yashamoqlik mukammal bo'ladi dedilar demak ushbu qatorda ushbu ro'yxatda sog'lik ofiyat eng avvalgi o'rinlarda turganligi bugungi mavzumizga taalluqlidir horun ar rashidning tabibi shaxsiy saroy tabibi nasroniy odam bo'lgandi va u musulmon hoziq tabiblarga iddao qildiki sizlarning dinlaringda yoki kitoblaring qur'onda tabobot haqida gap so'z yo'q deb shunda musulmon hoziq tabiblar aytdilarki alloh taoloning kitobi qur'on bizning kitobimizdir va qur'onda alloh taolo butun tibbiyotni bir oyatning yarmiga joylashtirib qo'ydi hatto bir boshli to'liq oyat ham emas yarim oyatda tibbiyotni zikr qilib bayon qilib berdi mukammal qaysi oyat deb so'rovida de, nasroniy tabib musulmonlar aytdilarki bu vakulu vashrobu vala tusrifudir yani arof surasidagi bir oyatning demak bir qismi bo'ladi bu va kulu va va la tusrifu va yenglar va ichinglar lekin isrof qilmanglar deyapti alloh taolo biz isrof deganda odatda boshqa birov yeyishi mumkin bo'lgan taomning oshiqchasini to'kib tashlasa e, shuni isrof deyishga o'rganib qolganmiz lekin to'ygan qorinning ustiga yana taom yeyish ham isrofdir mana shu narsa bu yerda qasd qilinmoqda yenglar ichinglar deyapti alloh taolo sizlarga pokiza narsalardan rizq qilib berdik ammo isrof qilmanglar qorin to'ygandan keyin to'xtash kerak payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam to'yishlarga bir bahya qolganda yemoq ichmoqdan to'xtardilar bu ajoyib go'zal u kishining xulqlari bo'lgan va bizga ajoyib bir sunnat bo'ladi chunki hammamizga ma'lumki aksar kasallik aksar kasallik insonni noto'g'ri ovqatlanishdan kelib chiqadi inson qachonki to'g'ri taomlanmasa to'g'ri ovqatlanmasa a'zolarini ishdan chiqarib boshlaydi oshqozon buziladi va boshqa a'zolar ham tartibi buziladi va ishdan chiqib boshlaydi o'z Öz o'zidan insonni kasallikka boshlaydi kasallik esa insonning umrini qisqartiradi biz esa bandalar uzoq umrni ko'rish haqqiga ega qilinganmiz shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki bir kuni bir arobiylar kelib u zotdan so'raganlar yo rasululloh natadava davolanamizmi davolanish kerakmi degan mazmunda savol berganlarida u zot marhamat qildilarki naam tadavu ha davolaninglar Illa da au, ha davolaninglar alloh subhana va taolo biron bir dardni bergan bo'lsa albatta uning davosini ham bergan faqatgina bir dardning davosi yo'q u keksalik qarilik dedilar boshqa bir rivoyatlarda o'lim zikr qilinadi o'lim bedavo ekanligini bu rivoyatda esa keksalik deyilyapti zotan keksalik o'limga olib boruvchi yo'l hamdir undan boshqa dardlarning davosi bor davolaninglar deyaptilar payg'ambar alayhissalom avvalo inson kasal bo'lmaslikka harakat qiladi sog'ligini saqlab yuradi o'ziga qaraydi tartibli ovqatlanadi o'z vaqtida yetarli uxlaydi dam oladi va ish holati ham tartibli bo'ladi hamma narsasi tartib asosida bo'ladi o'zini halokatga urmaydi o'tga cho'qqa solmaydi o'zini ehtiyot qiladi issiq sovuqning rioyasini qiladi halol haromni farqlaydi qattiq yumshoqni uzoq yaqinni issiq sovuqni farqiga boradi hasad qilmaydi boshqalarga adovat qilmaydi bularni hammasi insonni kasal bo'lmasligi uchun yordamchi omillar bo'ladi va inson kasal bo'lmasligi orqali sog'lom hayot kechirib uzoq umrni ko'rishga e, haqqi bor shunga ega qilingan mana shu narsa hadislarda o'z e, demak o'rnini topmoqda shunga payg'ambar alayhissalom ishora qildilar lekin inson odatda insonning fitrati ne'mat zoil bo'lgandan keyin uni qadriga yetib qoladi agar ne'mat huzurda bo'lib tursa qadrlanmaydi buni bizning dono xalqimiz oldingda oqqan ariqning qadri yo'q deb ifoda qilishadi qachonki ne'mat zoil bo'lgandan keyin zavolga ketgandan keyin qadrlanadi lekin undan keyingi pushaymon befoyda pushaymon bo'ladi vatandoshimiz imom buxoriy rahmaulloh o'zlarining demak rivoyatlarida mashhur sahoba abdulloh ibn abbos roziyallohu anhumodan ushbu hadis sharifni روايات خال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ في عليه على إسلام عائط الأركي اكتر نعمت بار كوب أدملر بو نعمت لردن غفلت لر. يعني الضرر قرادلر مغبون g'ibn degani bir inson tijorat qilib kasodga uchrab qolishiga g'ibn deyiladi hadis sharifda g'ibn kalimasining kelishi bu ne'matlar insonda bo'ladi aslida uh, bo'sh vaqti farog'ati va sog'lig'i assihati va farog' deyildi lekin inson qadriga yetmaydida bu sog'liq ketib qoladi dard keladi xotirjam vaqt ketib qoladi tashvish keladi natijada yutqizadi ko'p odamlar shuning uchun hadis sharifda mag'bunun fihi minan nas as-sihhatu deildi. sog'lik va xotirjam holat ko'pincha qadriga yetilmaydi inson dardga yo'liqqandan keyin sog'lom vaqtini qadriga yetib qoladi inson boshiga tashvish tushgandan keyin tinch xotirjam yurganligini qadriga yetib qoladi lekin aslida o'ylab ko'raylik azizlar nahot o'sha şey, tinchlik xotirjamlik ne'matini qadriga yetishimiz uchun bizning boshimizga albatta tashvish tushishini kutsak nahot sog'lomlik alloh subhana va taolo sog'lom qilib bergan bu jasadimizni a'zolarimizni qadriga yetish uchun albatta biron bir dardga yo'liqishimizni kutishimiz kerak haqiqiy mo'min musulmon odam ne'mat zoil bo'lmasdan turib qadriga yetadi uni saqlaydi himoya qiladi qadrlaydi imom ahmad va imom termiziylar abbos ibn abdul muttalib roziyallohu anhudan rivoyat qilganlar payg'ambar alayhissalomning amakilari yuqorida biz rivoyat qildik abdulloh ibn abbos abdullohni otalari abdullohni otalari abbos ibn abdul muttalib aytyaptilarki bir kuni rasul alayhissalomga dedim ya rasululloh علمني شيئا أسأله الله من قبل ناسا أرجتين كي الله تعالى دش نسرين يعني الدعاء نرجتين ديدلر فقال النبي صلى الله عليه وسلم سل الله العافية الله دن عافية نسرين ديدلر قال العباس أبوا أي فمكثت أياما ثم جئت برنيش كنت أردم دا يناكلم rasululloh ya rasululloh menga duo o'rgating duo qilin ollohdan so'ray dedim payg'ambar alayhissalom ya abbas dedilar demak ozgina jahllari chiqqanday men bir narsani so'rab qadriga yetmaganim uchun yana so'rab kelganim uchun bir oz jahllari chiqdi ta'kidlab aytdilar ya abbas ismimni aytdilar ey abbos ya amma rasulillah

u zotdan boshqa rivoyatlar orqali bizga ma'sur duolar kelgan har doim duo qilamiz allohimallohim sendan avf va ofiyatni dinimizda dunyoyimizda oxiratimizda so'raymiz ana shu yuqoridagi payg'ambar alayhissalomning amakilarga aytgan gaplardan asos olingan bu rivoyatlar har doim ofiyatni so'raymiz dunyo bizga noz ne'matlarni to'ldirib tashlasa ham birodarlar bir etak farzand ko'rib rohat xotirjamlik hamma narsamiz bor mol dunyoyimiz bor iqtidorimiz baland lekin bularning barchasi bir parcha ofiyatga to'g'ri kelmaydi ofiyat xotirjamlik hammasidan ustun turadi agar inson xotirjamligini yo'qotsa bir dardga yo'liqib masalan sog'ligini yo'qotdi xotirjamlik yo'q unga na

alayka aynayka ey odam o'g'li agar alloh taolo senga bergan ne'matlarning qadriga yetaman desang ikkala ko'zingni bir oz yumib tur dedilar ko'zni yumganda nima bo'ladi hamma yoq qorong'u zimiston bo'ladi ko'zi yumganda inson ko'p narsadan mahrum bo'lib qoladi yorug'likdan ko'ra bilish qobiliyatidan ko'rib tushuna bilish ko'rib his qila bilish ko'rib eshita işte bilish qobiliyatlaridan mahrum bo'layotganligini sezadi va his qiladi va ko'pgina ne'matning qadriga yetadi mana shu ma'noni e, nazarda tutdilar bakr ibn abdulloh al muzaniy rahmatullohi alayhi imom termiziy yana buyuk bir vatandoshimiz ubaydulloh ibn mehson al ansoriy roziyallohu anhudan رواية كلاتلر. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اللهم رسول ابو زاد محمد صلى الله عليه وسلم اطلر من أصبح منكم أمنا في سربه سيزلردن كم أز تشاجيدا among the teach dich hold the tongue في جسدي بدنس هغلوم hold the tongue uning uchun o'sha kunlik oziq ovqati bor ya'ni sizlardan biringiz endi yani qaysi biringiz bo'lsa ham o'z uyida tinchgina uxlab uyg'ondi badani sog'lom sog'lom kasali yo'q yegulik taomi bor unga butun dunyoning noz ne'mati dunyoning ne'mati jam bo'libdi dedilar payg'ambar alayhissalom nima qilmoq kerak شکر قل مخکرک باری که قناعت الله سبحانه و تعالى البته زیاد ابو هريرة رضي الله عنه امام ترمزي رواية قل حديث شرف لك، قال النبي صلى الله عليه وسلم في عليه السلام أيتلر إن أول ما يسأل عنه يوم القيامة يعني العبد من النعيم أن يقال له ألم نصح لك جسمك ونرويك من الماء البارد قيامتكُنُ كن أول سورة النديان نرسسه يعني نعمات لر البتة الله تعالى بزنه سكتة سورة ده قرآن كريم ثم لا تسألون عن النعيم ده كان سورة كن يعني قيامت كن لردن so'roqqa olinasiz ya'na so'ralinasiz hisob kitob bo'ladi bu Bo aniq bu yerda aytilyaptiki banda qiyomat kuni eng avval so'ralinadigan ne'mati unga aytiladiki sening jismingni sog'lom qilib qo'ymadikmi senga issiq kunda quyoshni issig'i haddan oshgan kunda chanqog'ingni bosishing uchun muzdek suv berib qo'ymadikmi va hokazo bir o'ylab ko'ring inson chanqagan mahalda issiq kunda qattiq mehnat qilgan inson qanchalik chanqaydi va u muzdek suvni qanchalik orzu qiladi uning badani ishtahasi istaydi ana shu vaqtda uning buyuk ne'mat ekanligini his qiladi banda alloh taolo qiyomat kuni minnat qilib zero minnat qilishga u zot haqlikdir allohdan boshqa hech kim minnat qilishga haqlik emasdir minnat qilib so'raydiki ey bandam biz seni sog'lom qilib qo'yuvdikku senga muzdek suv bergan edik ya'ni ne'matlaringni to'la to'kis qilib bergan edikku nima uchun sen noshukurlik qilding nima uchun sen noto'g'ri yo'l tanlading va hokazo ana shunday so'roqlar bo'ladi hisob kitoblar bo'ladi imom hokim o'z mustadraklarida abdulloh ibn abbos roziyallohu anhumdan rivoyat qilganlar payg'ambar alayhissalom va'z qila turib bir odamga dedilarki beshta narsani beshta narsadan avval g'animat bil dedilar shababaka qobla haromik yoshligingni keksayib qolishingdan avval yoshlikda ibodatlar ham boshqacha bo'ladi yoshlikda namoz to'la to'kis rukulari sujudlari qiyomlari joyiga qo'yib bajariladi yoshlikda hayot go'zal bo'ladi yoshlikda ne'mat tatiydi tishlar butun ovqatni chaynab lazzatni his qiladi butun unga berilgan lazzatlardan to'liq istifoda ola oladi harakati tez kuchi bor g'ayratlik bir sakrab otga mina oladi masalan keksalikchi keksalikda oddiygina namozning qiyomida ruku va sajdasida bel oyoqlari og'riydi o'rnidan o'tirib turishi qiyin bo'ladi hatto yurish yoqmay qoladi keksa odam uydan chiqolmay qoladi quvvat bo'lmasligi mumkin va hokazo ana shuning uchun yoshlik alohida bir ne'matdir yoshlik aslo va aslo beboshlikka asos bo'lmaydi birodarlar yoshlikda o'ynab kulib qol beboshlik qilsang kechiriladi degan gap safsatadan boshqa narsa emas yoshlik ilm olish davridir xotiralar bo'sh nima bo'lsa yoziladigan davr yoshlik ilmga ko'ra moslangandir beboshlikka emas aslo shuning uchun yoshligingni keksa bo'lib qolishngdan avval g'animat bil yoshligingda savob amallarni ko'proq qilib qolki keksaligingda vijdoning seni qiynamasin va bemorlik kelishidan avval sog'lomlik vaqtingni qadriga yet sog'lom vaqtda inson taomning lazzatini ta'mini his qiladi hattoki taomning ta'mini his qilish bir o'ylab ko'raylik ta'm bilish qobiliyati olib qo'yilsa nima bo'ladi inson nima yeganligini farqiga bormay o'tirsa oddiygina mana shu narsani bir mulohaza qilib ko'raylik shu ne'matni tam bilinmay qolsa achchiq shirin farqiga borilmasa bu dahshatku qanchalik musibat bo'ladi shuning uchun sog'lomlik vaqtida inson ko'p xayrli ishlar qila oladi sog'lomlik vaqtini bemorlik yetishdan avval g'animat bilish kerak mol davlating bor boylik vaqtingni kambag'allik kelib qolishidan avval g'animat bil mol dunyo topdingmi olloh senga berdimi xayriy ehson qilib qol bir kuni qo'lingdan mol ketib qolganda afsus nadomat foyda bermaydi chunki mol dunyo bir o'tuvchi bulutdek narsa bulut keladi ketadi bulutning soyasi keladi ketadi dunyo ham xuddi shunday bir kun bor qo'lingda bir kun yo'q bor vaqtida qilib qolki ehsonni yo'q vaqtda ko'ngling xotirjam bo'lsin va shug'lik xotirjam vaqting bor bemalolsan boshingga tashvish kelib bir narsaga mashg'ul bo'lib qolmaslingdan avval xotirjam vaqtingni qadriga yet v modomiki hayotsan yuraging urib turibdi nafas olyapsan alloh taolo senga bergan ne'matlardan foydalanyapsan ishlatyapsan kimgadir foyda beryapsan kimdandir foyda olyapsan o'lim kelganda shularning hammasi to'xtaydi o'zing uchun biron bir amal qilishing to'xtaydi nafas olishing to'xtaydi yuraging urishdan to'xtaydi ko'zlar qiyomatga qadar yumiladi hayotli vaqtingda o'lim kelmasdan oldin g'animat bilki yaxshilik qilib qol ibodat qilib qol zero ad dunya mazraatul axiro dunyo oxiratning ekinzoridir bu dunyoda ekin ekki hosilni qiyomatda o'r alloh subhanahu va taolo insonga sog'lom butun bir jismimizni go'zal qilib haybatimizni hayatimizni chiroyli qilib sog'lom qilib dunyoga keltirdimi bu ne'matni qadrlaylik birodarlar bemorlar bo'lsa alloh taolo dard berganlar bo'lsa borib ularni ziyorat qilamiz haqlariga duo qilamiz bemorlarning shariat ularga taqdim qilgan ijozat va imkonlardan foydalanishlarini tomosha qilamiz baribir sog'lomlikka hech narsa yetmaydi insonning eng katta boyligi bu uning sog'lomligidir modomiki sog'lom ekanmiz azizlar qo'limizdan kelgancha yaxshilik qilib qolaylik jamiyatga xalqqa vatanga dinga xizmat qilaylik sog'lomlik alloh subhana va taolodan berilgan ne'mat ekanligini his qilib uning shukrini uning hamdini go'zal ado qilaylik alloh taolo hammamizni sog'ligimizni bardavom qilsin bemorlikdan qalb bemorligidan jism jasad bemorligidan robbil alaminning o'zi barchamizni asrasin ramazoni karim zero ro'zasi bilan hikmatlari ko'p ana shunday hikmatlardan biri ro'za egasini sog'lom qiladi qalbini poklaydi jismini sog'lom qiladi ro'za bizga ovqatlanish tartibiga solishimizda o'zimizga yordam beradi bir oy davomida tartibli ovqatlanish demak rioyasini qilamiz va bir oydan keyin bu ishga go'zal holda odatlanib qolamiz sog' bo'laylik ramazoni karim muborak bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh